100 dollarni topshiradigan vaqt keldi. Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilar va nihoyat Nodir To'ychiyevning savollariga javob topildi. Ushbu javobni Ubaydullo Erkinboyev akkauntini yurgizadigan shaxs birinchi bo'lib to'g'ri va juda ham yaxshi qilib yo'llagan. Nodir To'ychiyevdan Amerikadan keltirilgan sovg'ani albatta siz qo'lga kiritasiz. Ushbu 100 dollar esa biz kuni kecha 222 mebel ishlab chiqarish sexining boshlig'i Hojakbar bilan gaplashganimizda bergan savollariga 100 dollar to'g'ri javob uchun qo'ygan edi. Albatta biz obunachimizni topdik. 100 dollarlik savolga assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Ismingiz? Omadjon. Omadjon qayerliksiz? Qo'qonlikman. Qo'qonliksiz. Qo'qonlik Omadjon. Bizni omadimiz shunda bo'ldiki, Omadjon Andijonda o'qir ekan. Shuning uchun biz ko'rishishimiz oson bo'ldi. Omadjon qaysi akkaunt yurgizasiz? Haminov akkauntini. Haminov akkauntni kirib tekshirib ko'rishinglar mumkin bemalol. Juda ko'pchilik to'g'ri javobni topgan, lekin bu yigit birinchi bo'lib to'g'ri javobni yozgan. Qaranglar, sharti oson. Bizga obuna bo'lgan bo'lsanglar bo'ldi va biz bilan birgalashib suhbat qurayotgan qahramonlarimizning suhbatini ko'ringlar va har bir suhbatda bittadan chiroyli savol yo'llanadi. Kim birinchi bo'lib to'g'ri javobni bizga yozib qoldirsa, ular o'sha va'da qilingan sovg'ani qo'lga kiritadi. Demak, 100 dollar pul sizniki. Yaxshi kunlaringizga ishlating va bizni kuzatishda davom eting. Haqiqat ekan deb istoriya qo'yib qo'ying. Xo'p. Vallahi. Haqiqatdan bo'ldimi ish qilib? Hech qanaqa. Xo'p. Tez kunda, tez orada Hasanboy Do'smatov bilan olgan suhbatimizni joylaymiz. Bu ham albatta sizlarning layklaringlar va kommentariyalarga bog'liq va undan keyin esa Otabek Mahkamov bilan olgan suhbatimizni ham albatta joylaymiz. Salomat bo'lasizlar.